u joydagi musulmonlar bilan ish izbomasdan, ularni holati qanaqa, unga e'tibor bermasdan tashlab qo'yadigan bo'lsangiz, Alloh subhanahu va taolo sizni yordamga muhtoj bo'lgan vaqtingizda yordamsiz tashlaydi. Al jazao min jinsil amal. Jazo amalni jinsidan bo'ladi. Yordamsiz tashlaganligi sababli Alloh ham sizni yordamsiz tashlaydi. Falastin masalasini ko'tarishnik kerak. Bu narsani harakatlantirishnik kerak. Bu narsani qo'zg'atishlik kerak. Ummatni ichida qo'zg'atishlik kerak. Ummatni ichida yoyishnik kerak. Shundagina keyin bu ummat masalasiga aylanadi. Keyin bunga ummat qayg'uradi. Hozirgi holatda qi bo'lmaydi. U joyda nima bo'lyapti, nima ketyapti, ish yo'q. Bu holanki o'zini musulmonman dedi. Ummat birlashnik kerak. O'rtadagi bo'linish, tafriqa bu narsalarni bir chekkaga surishnik kerak. Ummatning hozir holati o'zini ichi bilan bir-biri bilan mashg'ul bo'lib qolganligi sababli tashqari bilan ishi yo'q. Kofirlarning bu hiylalaridan biri musulmonlarni bir-biri bilan mashg'ul qilib qo'yishdi. Mana bundan keyin bu ummatdan nusratni, g'alabani ketishligini sababi bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, "Innal mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dahu." Mu'min mu'minga bino kabi. Mu'min mu'minga nisbatan shunday bo'lishni kerak. Bino kabi bo'lishni kerak. Mu'min birodarini qo'llab-quvvatlovchi bo'lishni kerak. Alloh subhanahu va taolo shuning uchun sizlardan bino kabi mustahkam bo'lib, bir-biriga yordam berib, bir-birini qo'llab-quvvatlab jang qiluvchilarni Alloh taolo yaxshi ko'radi deb o'zini kalomida aytdi. Hamma harakat qilib, birdamlik bilan birlashib, o'shalarni butun firmalariga, butun mahsulotlarga agar boykot e'lon qilinadigan bo'lsa, ular iqtisodiy zarar ko'radi. Ularni o'sha mahsulotlari, shirkatlari, firmalari ishlab chiqarish, bu narsalar hozir ularga yordam beradi. Ko'rasizmi? Bular narsalarni olmaydigan bo'lsangiz, ularga muqotaa, boykot e'lon qiladigan bo'lsangiz, bular o'z-o'zidan zarar ko'radi. Qarang, hozirgi bu bo'layotgan hodisadan kimlar kim tomonda ekanligi ko'rinyapti. G'arb tarafini olayotganlar oshkor bo'lyapti. Isroilning tarafida turganlar va u joydagi musulmonlarni yordamsiz tashlaganlar, ularga qodir bo'lib turib, imkoniyatida bo'lib turib yordam bermaganlar. Kimini manfaati birodarining manfaatidan ustun turadi, bular ayon bo'lyapti. Shularning oxirida Alloh taolo nima deyapti? Va bashiris sobirin, sabr qiluvchilarga bashorat ber. Albatta sabr qiluvchilarga yaxshilik keladi. Allazina iza asobatuhum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Ularga musibat kelganda biz Allohnikimiz, biz Allohga qaytuvchimiz. Qarang, mu'minni yo'qotadigan narsasi yo'q. Mu'minga agar yaxshilik keladigan bo'lsa, shukr qiladi, unga yaxshi bo'ladi. Agar unga musibat, balo keladigan bo'lsa, sabr qiladi, bu ham unga yaxshilik bo'ladi. Bu faqat mu'mingadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala nabiyyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi va man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbimiz, ilohimiz, ma'budimiz Alloh subhanahu va taologa hamd va sanolar bo'lsin. Va suyukli, sevimli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga ko'p salovatlar va salomlar bo'lsin. Mana ko'rib turganimizdek Falastindagi holatni juda ham og'ir holat bo'lyapti. Isroil zolimlari tepadan bombalarni yog'diryapti va yerdan ham ularning harakati bor. Ayollar, bolalar, yoshi katta insonlar, urushga aloqasi bo'lmagan insonlar bular Isroil yahudiylari tomonidan o'ldirilyapti. Mana shu kungacha qancha qurbon bo'ldi. Alloh taolo ularni barchalarini shahodatini qabul qilsin. Bu islom ummatiga juda ham og'ir holat. Alloh taolo nusrat bersin, madad bersin. Bu masalani biz ko'p-ko'p yoritishligimiz kerak. Falastin haqida, u yerdagi musulmonlar haqida ko'p-ko'p gapirishligimiz kerak. Chunki u joy muqaddas bo'lgan yer, Masjidul Aqso o'sha yerda payg'ambarlarning vatani, vahiy tushgan joy, barakotli bo'lgan yer. Musulmonlar u joyda juda ham ko'p ishlarni, yaxshi ishlarni qilgan. Ulamolarning diyori, ulamolarning vatani. Bu joyda islomga qancha-qancha xizmat qilingan va islomga xizmat qilgan qancha-qancha olimlar chiqqan. Qancha-qancha qo'mondonlar chiqqan. Qancha islom o'g'lonlari u yerlardan chiqqan.
Shuning uchun u joy Falastin yerlari bizni qalbimizni tub-tubidan o'rin olgan. Musulmonlarni hech qachon qalbidan, fikridan, xayolidan Falastin masalasi chiqmasligi kerak. Doim bu narsani bir-birimizga eslatishligimiz kerak, bayon qilishligimiz kerak. Chunki u yerdagi musulmonlar bizni yaqinlarimiz, aka-ukalarimiz, qadrdonlarimiz, bizlarga suyukli insonlar. Endi xossatan ularning yerlari tortib olinganda, ularga zulm qilinganda musulmon odam ularni yordamsiz tashlamasligi kerak. Qachon musulmon odam ularni yordamsiz tashlaydigan bo'lsa, Alloh taolo u yordamga muhtoj bo'lgan paytda yordamsiz tashlaydi. Bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda hadislar. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Havoi nafsdan gapirmaydigan, u kishining gaplari vahiy bo'lgan payg'ambarimiz gaplari bu. Bu qo'rqituv. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qo'rqitganlar. Siz agar qarab turadigan bo'lsangiz, u joydagi musulmonlar bilan ishingiz bo'lmasdan, ularga nima bo'lyapti? Ularning kuni qanaqa o'tyapti? Ularning holati qanaqa? Bu narsalarga qiziqmasdan, e'tibor bermasdan, hatto duo ham qilmasdan, u haqda gapirmasdan, unga e'tibor bermasdan tashlab qo'yadigan bo'lsangiz, Alloh subhanahu va taolo sizni yordamga muhtoj bo'lgan vaqtingizda yordamsiz tashlaydi. Al jazaa'u min jinsil amal. Jazo amalni jinsidan bo'ladi. Yordamsiz tashlaganligi sabablik Alloh ham sizni yordamsiz tashlaydi. Shuning uchun har bir musulmon Falastin masalasiga e'tibor berishni kerak. Ummatni Falastinda oldida vojibi bor, vazifasi bor. Bu narsaga albatta e'tiborli bo'lishni kerak. Hozirgi holatni qarang, urush kuchayapti, kundan kunga qurbonlar soni ortib boryapti. Shu kungacha qancha mana 2000 dan ortiq qurbonlar bor. Ularning ichida ko'plari bolalar va qancha-qancha ayollar. Mana bular albatta musulmonni mahzun qilishni kerak. Musulmonni xafa qilishni kerak. Chunki uni bir a'zosi jarohatlanyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam misol qilib keltirganlaridek mu'minlarni ular go'yoki bir jasadga o'xshaydi. Jasadni bir a'zosi qiylanadigan bo'lsa, unga xafalik, unga mahzunlik, unga balo, unga kasallik keladigan bo'lsa, boshqa a'zolar ham o'sha kasallikni, o'sha musibatni his qiladi. Qachon his qilishlik tuyg'usi, his qilishlik ko'tarilib ketadigan bo'lsa, bu musulmon odamda yaxshilik ko'tarilib ketdi degan. Shuning uchun Ibn Taymiya rahimahulloh aytadilarki, kim agar musulmonlarni xursand bo'lgan narsasi bilan xursand bo'lmasa va xafa bo'lgan narsasi bilan xafa bo'lmasa, u musulmonlardan, u mu'minlardan emas. U mu'minlardan emas. U o'zini mu'minman demasin. Mu'min birodari zulmlanganda, mu'min birodariga musibat kelganda, mu'min birodariga tajovuz qilinganda, mu'min birodarining yeri, vatani tortib olinganda, uni dini, irzi, hurmati, muqaddas yerlari poymol qilinganda, agar e'tiborsiz bo'lib bu narsaga e'tibor bermasdan, bu holatdan xafa bo'lmasdan, xursand bo'lib yuradigan bo'lsa, bu odam mu'minlardan emas. O'zini mu'minman demasin. Chunki u jasadni a'zosi bo'la olmayapti. U jasadni a'zosi emas. U boshqa u. Mana g'arbni holatini hozir ko'rib turibmiz. Musulmonlarning ustiga kelayotgan balodan, bu g'azodagi musulmonlarning ustiga kelayotgan balodan xursand bo'lyapti. Ular o'zlarini medialarida tarqatyapti, xursand bo'lib, o'liklarning ustidan kulib, shahidlarning ustidan kulib, masxara qilib xursand bo'lyapti. Chunki ular kofir ular.
sizni düşmanlariz. Ular düşmanlariz. Alloh taoloni qarin ishlarini chiroyli tadbir qilishligi. Mana bu holat, bu bo'lgan urush, bu bo'lgan jang bu g'arbni, musulmonlarni düşmanları, nasroniylar, yahudiylar kim ekanligini Alloh taolo ko'rsatib berdi. Ummat ko'zini ochishligi kerak. Ularni tarafini olib, ularni o'zlariga yo'l boshchi qilib, ular tomon intilib, ularga taqlid qilib yurganlar bular haqir odamlar. Bular xor bo'lgan odamlar. Mana hozir bo'layotgan narsalarga hattoki o'zingdan ko'rib gapirayotganlar bo'lyapti. Nimaga Isroilga tashlanasan? Nimaga u bilan urush qilasan? Jim o'tirishniking kerak edi. Ular kuchaygan, rivojlangan mamlakat. Balki ularga taqlid qilishligimiz kerak. Ularni o'zimizga o'rnak qilishligimiz kerak deb past odamlar chiqib gapiryapti. Bular ummatdan bo'lmagan odamlar. O'zlarini ummatdanmiz deb, musulmonmiz, mu'minmiz deb aytadi, lekin aslan ular ma'noda ummatdan emas. Chunki u jasadni a'zosi emas. Musulmon jasadini a'zosi emas. Birlik jasadini a'zosi emas. U ummatdan boshqa insonlar. Tilda xolos ular, lafzda xolos biz ummatdanmiz, biz musulmonmiz deydi. Aslan o'zi ular yahudiylarni atbolari, yahudiylarga ergashadi ular. G'arbga ergashadi ular. Aslan Amerikaga qul ular. Amerikani xohlaydi. Amerikani oliy bo'lishligini xohlaydi. Yahudiylarni ustun bo'lishligini xohlaydi. Shuning uchun ularni tarafini olib chiqadi. Shuning uchun ularni musulmonlarning ko'zida juda ham quvvatli, dahshatli qilib ko'rsatadi. Amerika bilan hazillashma, Isroil bilan hazillashma. Ular seni yomon qiladi. Agar ularga qarshi chiqadigan bo'lsang deb bular ulardan qo'rqitadi. Bular muhozzillar, bular murjiflar bular. Ummatni qo'rqituvchilar. Ummatni qalbiga g'ulg'ula soluvchilar bular. Kofirni qudratli qilib ko'rsatib, kofirni maqtab. Mana bular ummatdan emas. Ummatdan bo'lishnikka haqlik insonlar ham emas. Mana bu hodisalar, mana bu voqealar kim o'zi aslan qaysi tomonda shu narsalarni mana Alloh taolo ochib ko'rsatib beryapti. Shuning uchun musulmonlar o'zlariga bu hodisalardan foydalarini, ibratlarini olishligi kerak. Dushman kim, do'st kim? Dushman kim, do'st kim? Mana bularni basharasi ko'rindi. Aslan kim ekanligi. Hozir mana qancha o'sha shirkatlar, qancha o'sha ishlab chiqarishlik kompaniyalari ularga yordam beryapti. Ularni qo'llab-quvvatlayapti. Bepul Isroilni askarlariga ovqat tarqatyapti. Bepul yordam beryapti. Qarin aslan kim ular? Musulmonlar o'shalarni mahsulotlarini yaxshi ko'rib iste'mol qiladi, oladi, ishlatadi. Ovqatini yeydi, yeydigan narsasini, kiyadigan narsasini kiyadi. O'shalarni yaxshi ko'radi. Vaholanki uni o'rnini bosadigan qancha mahsulotlar bor. Musulmonlarning qo'lidan chiqadigan qancha ishlab chiqarilgan narsalar bor. O'shalar ularning o'rnini bosadi. To'g'ri, sifati ishlab chiqarishni yaxshiroq bo'lishligi mumkin, lekin musulmon ishlab chiqarayotgan narsani kiysa ham bir joyi oqib tushmaydi. Bir joyi kuyib ketmaydi. Balki musulmon birodariga yordam bo'ladi. Musulmon birodarini o'sha tijoratini, uni ishlab chiqarishligini qo'llab-quvvatlashlik bo'ladi, ko'tarishlik bo'ladi. Lekin o'shalarni o'sha kofirlarni mahsulotlari, kofirlarni ishlab chiqarayotgan narsalar mana bularni yaxshi ko'radi. Shuning uchun o'shalarga yopishib olgan, doim o'shalarni narsalarini maqtab, o'shalarni olishlikka harakat qiladi. Endi ummatni vazifasi bor. Ummatni ustida vojibi bor. Falastinni oldida. Albatta buni bilishlik kerak ummat. Bir nechta vazifalari bor. Mana shu vazifalarga biz qisqa ravishda to'xtalishlikka harakat qilamiz. Birinchisi, ummat nima qilishlik kerak? Falastinni olishlik uchun Isroil bosqinidan Falastinni ozod qilishlik uchun musulmonlarning yerini, musulmonlarning muqaddas yerini ozod qilishlik uchun nima qilishlik kerak?
Birinchi o'rinda Alloh taologa qaytishlik kerak. Komil ravishda to'liq Alloh taologa qaytishlik kerak. Abdulloh ibn Ravohani gaplari bor mana mashhur juda ham chiroyli gaplari Mu'ta g'azotida. Bilamiz, Mu'ta g'azoti amirlar jangi deb nomlangan. Ya'ni bir nechta amirlar shahid bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Zayd ibn Harisani amir qilib jo'natganlar Rum bilan urushnikka. Agar Zayd ibn Harisa shahid bo'lsa, Ja'far ibn Abi Talib u kishi shahid bo'lsa, Abdulloh ibn Ravoha amir bo'ladi degan. Va birin-ketin bular shahid bo'lgan. Shahid bo'lgan. Bayroq Abdulloh ibn Ravoha radhiyallohu anhu ni qo'llariga tushganda u kishi mana bu mashhur gaplarni aytadi. Biz va ma nuqatilu bi adadin va la kasratin va innama nuqatiluhum bi hadha ad-din allazi akramana Allahu bih. Biz adadimiz bilan va biz ko'pligimiz bilan yoki tayyorgarligimiz bilan, quvvatimiz bilan yoki askarlarimizni adadini ko'pligi bilan jang qilmaymiz. Biz bu bilan jang qilmaymiz. Va ma nuqatilu bi adadin va la kasra. Va innama nuqatiluhum bi hadha ad-din. Biz mana bu din bilan jang qilamiz. Rumliklarga, bu nasroniylarga qarshi biz din bilan jang qilamiz. Nima degani bu? Dinimizga amal qilishni bilan, Robbimizning buyruqlarini bajarishni bilan jang qilamiz. Musulmonlarga g'alaba dinlariga amal qilishni bilan, dinlarini, ko'rsatmalarini, yo'llanmalarini ushlashlik bilan keladi. Alloh taolo bizni mukarram qilgan mana bu din bilan. Alloh taolo shu din bilan nima qildi? Mukarram qildi. Alloh taolo shu din bilan aziz qildi. Umar ibn Xattob aytganlaridek, Alloh subhanahu va taolo bu islom bilan bizni aziz qildi. Agar biz bu islomdan boshqa narsadan, islomdan boshqa narsadan azizlikni agar biz oqtaradigan bo'lsak, Alloh taolo xor qiladi. Musulmonlarning izzati, azizligi islomi bilan. Diniga, dinini ko'rsatmalarga amal qilishni bilan. Birinchi o'rinda e'tiqodlarini to'g'rilaydi. Sof e'tiqodga qaytishni bilan. Alloh subhanahu va taologa taqvo qilishni bilan. Harom narsalardan saqlanib, Alloh taoloning buyruqlarini bajarib va axloq odoblarini to'g'rilashni bilan. Luqmalarini halol qilishni bilan. Birovni haqqidan qo'rqib, sudxo'rlik, ribo ishlarini qilmasdan luqmalarini halollashni bilan. O'zlarini butun o'sha ibodatlariga, hayotdagi ibodatlariga, namozlariga, ro'zalariga, zakotlariga e'tibor berishni bilan ularni dini komil bo'ladi. Musulmonlarga mana shu bilan g'alaba keladi. Din bilan ular g'olib bo'ladi. Diniga amal qilishni bilan. Abu Darda radiyallahu anhu aytadilar ki, i'malu amalan salihan fa innama tuqatilunakum bi amalin salih deyilir. Sizler amali salih qilinglar. Çünkü sizler amali salih bilan jang qilasizlar. Yaxshi ishlarni qilganlaring sababli sizlarga quvvat keladi. Alloh subhanahu va taolodan madad keladi. Alloh subhanahu va taolo ko'p oyatlarda o'ziga diniga yordam bergan, Allohga taqvo qilgan, Alloh subhanahu va taoloni diniga amal qilganlarga albatta biz yordam beramiz, nusrat beramiz deb Alloh taolo aytgan. Qancha oyatlar kelgan. Shuning uchun birinchi ummatni vazifasi Falastinda oldidagi ummatni vazifasi bu Alloh taologa to'liq qaytishlik. Alloh subhanahu va taologa qaytishlik. Va ikkinchi vazifasi masalani tushunishlik. Ya'ni Falastin haqidagi masalani tushunishlik. Falastin muhim ekanligi, Falastin muqaddas joy ekanligi, Falastin musulmonlarning oldida juda ham e'tiborli va strategik joy ekanligini ummat tushunishlik kerak. Mana bu masalani bilishlik kerak. Bu nima bilan bilinadi? Albatta, u joyni muqaddas ekanligi, u joyni fazilati u joyda bo'lgan ishlar, u joyda bo'lgan hodisalar mana bu narsalarni o'rganishlik bilan va ahli ilmlar buni ummatni orasida musulmonlarning ichida tarqatishlik bilan bo'ladi. Musulmonlarga bu narsalarni tarqatishlik kerak, bayon qilishlik kerak.
Falastin meselesi muhim mesele ekanligini aytishlik kerak. Toki hech kim unutmasın bu narsa. Hech kim unutmasın. Hattoki yosh bolalar uylarda ota-onalar o'tirganda bolalari bilan Falastin masalasini gapirsin. Falastin masalasi muhim ekanligi, u joy muqaddas joy ekanligi, u joy musulmonlarning birinchi qiblasi, u joy Rasululloh sallallohu alayhi vasallam isro qilib borgan joy, u joyda payg'ambarlarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam imomlik qilib namoz o'qiganlar. U joy barakotli joy ekanligini bolalarga ota-onalar gapirishnik kerak. Madrasalarda, ilm maskanlarida mudarrislar, murabbiylar, muallimlar bu haqda gapirishni kerak. Hatto Falastin masalasi ummat masalasiga aylanganiga qadar. Falastin masalasi go'yoki o'sha joydagi musulmonlarning masalasi bo'lib qolgan. O'sha joydagilar hal qiladi. Bizning ishimiz yo'q. Bizga farqi yo'q. Ular nima bo'ldi? Nima ketdi? Hozir mana qarang qancha ularga og'ir kunlar kelyapti, og'ir holatlar kelyapti. Go'yoki ummatga qaraydigan bo'lsangiz, ummat bu narsani his qilgan yo'q. His qilalgan yo'q. Illa man rahima robbi. Albatta Alloh rahim qilganlar mustasno. Albatta ummatning ichida rijollar bor. Albatta ummatning ichida ko'p yaxshilik bor. Falastin ahliga yordam beraman deb, ularga qo'lidan kelgancha yordam berib, ularni qo'llab-quvvatlashnikka duolari bilan, qodir bo'lsa puli bilan, qodir bo'lsa boshqa narsasi bilan harakat qilayotganlar ko'p. Lekin ummatni ko'piga qaraydigan bo'lsangiz, go'yoki Falastin masalasi o'sha joydagi musulmonlarning masalasi. Nima sababdan bu holatga keldi? Chunki Falastin masalasi odamlarga bu muhim masala ekanligi aytilmadi. Madrasalarda o'rgatilmadi. Ilm maskanlarida bu haqda gapirilmadi. U joyni muhim e'tiborlik, strategik joy ekanligini odamlarga tushuntirilmadi. Mana buni natijasida bu masala ko'tarilib ketdi. Musulmonlarning ichida bu masala ko'tarildi. Va keyin u joydagi dushmanning tabiati qanday? Dushman bu narsalarni o'rganishlik kerak, bu narsalarni tushunishlik kerak. Dushman qayerdan keldi? Dushman qanday? Bu narsalarni o'rganishlik kerak. Va yana bu g'arb bilan bu sohiyoniylarni, ya'ni yahudiylarni aloqalari qanaqa? Bu narsalarni ham tushunishlik kerak. Qarang, bularning aloqalari mustahkam ekanligini. Hozir ko'rib turibmiz. Orqasiga butun Yevropani oldi. Amerikani oldi. Amerikaning tashqi ishlar vaziri keldi. Mudofa vaziri keldi. Yevropa yordam berib, davlatlarni rahbarlari chiqyapti. Qo'llab-quvvatlaymiz. Biz yahudiymiz, biz Falastinga qarshimiz, biz Isroil bilan birgamiz. Isroil biz deb o'zini Isroil tomoni ekanligini ochiq e'lon qilyapti. Mana bu narsani tushunishlik kerak. Mana bu masalani tushunishlik kerak. Ular kim? Ular islom ummatiga hammalari birlashib, jamlanib, ular qarshi bo'lgan, dushman bo'lgan odamlar. Va keyingi bizning vazifamiz, ya'ni ummatning vazifasi bu masalani shijoat bilan harakatlantirishlik kerak. Bu masalani, Falastin masalasini harakatlantirishlik kerak. Falastin masalasini gapirib, Falastin masalasiga yordam berib, yordam berishlik, o'sha yordam nimalarini tayyor qilib, yordam berishga harakat qilib, bu narsani harakatlantirishlik kerak. Bu narsani qo'zg'atishlik kerak. Ummatni ichida qo'zg'atishlik kerak. Ummatni ichida yoyishlik kerak. Har tomonlama bu masalani, Falastin masalasini ko'tarishni kerak. Shundagina keyin bu ummat masalasiga aylanadi. Keyin bunga ummat qayg'uradi. Hozirgi holatda qilib bo'lmaydi. U joyda nima bo'lyapti, nima ketyapti, ish yo'q. O'layotganligi, u joydagilarni musibati, balosi, ustidan bombalar yog'ayotganligi bilan umuman uni ishi yo'q. Unga qiziq emas, bu narsa qiziq emas. Vaholanki o'zini musulmonman deydi. Vaholanki musulmon odam meni birodarim deydi. Biz aka-ukamiz deydi. Musulmonlar birlashligimiz kerak. Birdan bo'lishligimiz kerak deb aytadi. Lekin bu narsaga qiziqmaydi. Hamma joyda bu masalani yoyishlik kerak. Masjidlarda, aytganimdek, oilada, bolalarning yoshligidan bu masalani agar bolalarga o'rgatib, bolalarga tushuntiradigan bo'lsangiz, yoshligidan bolalar bu narsani tushunib boradi.
Falastin muhim ekanligi, Falastin masalasi jiddiy masala ekanligini bolalar yoshligidan bilar. Va keyin ummatning vazifasi ummat birlashishi kerak. O'rtadagi bo'linish, tafriqa bu narsalarni bir chekkaga surishni kerak. Chunki bo'linishlik, tafriqa, ixtiloflashlik bu nusratni kelmasligini sababi. Alloh taolaning rahmati ko'tarilib ketishligini sababi. Bo'linishlik, tafriqa, ixtilof, kelishmovchilik arzimagan narsada kelishmaydi. Ummatning hozir holati o'zini ichi bilan, o'zini ichidagi bir-biri bilan mashg'ul bo'lib qolganligi sababli tashqari bilan ishi yo'q. Kofirlarni bu hiylalaridan biri musulmonlarni bir-biri bilan mashg'ul qilib qo'yishdi. Bir-biri bilan ummat ovora bo'lgandan keyin biriga raddiya berib, unisi raddiya berib, bunisi raddiya qilib, mana shuna qilib bir-biri bilan ovora bo'lgandan keyin bu tashqaridagi ixtilofga bu chiqalmaydi. Ya'ni kofirlar bilan asosiy bo'lgan ixtilof, kofirlar bilan bo'lgan xilofga bu odam ko'tarilmaydi. Ichki ixtiloflar bilan o'ralashib, quralashib yuraveradi. Mana bundan keyin bu ummatdan nusratni, g'alabani ketishligini sababi bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, "Innal mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da." Mu'min mu'minga bino kabi. Bir-birini mustahkamlab turuvchi bino kabi. Qarang, bino bir-birini g'ishlar masalan bir-biriga kirishadi, bir-birini ushlab turadi, mustahkamlab ushlab turadi. Mu'min mu'minga nisbatan shunday bo'lishi kerak. Bino kabi bo'lishi kerak. Mu'min birodarini qo'llab-quvvatlovchi bo'lishi kerak. Alloh subhanahu va taolo shuning uchun bino kabi jang qiluvchilarni yaxshi ko'radi deydi. Sizlardan bino kabi mustahkam bo'lib, bir-biriga yordam berib, bir-birini qo'llab-quvvatlab jang qiluvchilarni Alloh taolo yaxshi ko'radi deb o'zini kalomida aytadi. Alloh taolo oyatda aytganki, "Va ti'ulloh va rasulahu va la tanaza'u fatafshalu va tadhhabu rihukum." Allohga va Allohning rasuliga itoat qilinglar. Allohga bo'yin suninglar. Allohning buyruqlarini ushlanglar. Alloh taolo qaytargan narsalardan qaytinglar. Agar sizlar talashib tortishadigan bo'lsalaring, bir-birlaring bilan ixtilof qiladigan bo'lsalaring, muvaffaqiyatsizlikka uchraysizlar va sizlarning quvvatlaring ketadi. Rih hukm degani quvvat hukm degani. Quvvatlaring ketadi. Dushman kelgan sizlarni bemalol mag'lub qila oladi. Shuning uchun ummatga dushman kelganda, ummatga qarshi, musulmonlarga qarshi dushman bostirib kelganda o'rtadagi bütün xiloflarni yig'ishtiriladi deydi ulamolar. Xiloflarni bir chekkaga surasiz. Albatta bir ma'siyat bo'lgan, osiylik bo'lgan ishlarda albatta unga qarshi bo'lasiz, uni isloq qilishga harakat qilasiz. Amr ma'ruf nahy munkar bu juda muhim narsa. Ummatdagi asl bo'lgan, asos bo'lgan amal sanaladi amru ma'ruf nahi munkar. Yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarishdi. Lekin ummat dushman bilan kurashayotganda butun e'tiborini dushmanga qaratadi. Uni fosiqligi, uni osiyligi, uni kamchiliklari albatta tuzatiladi, lekin dushmanga qarshi chiqilganda u bilan birdek bir safda turib jang qiladi. Ba'zilar o'sha joydagi Falastindagi o'sha insonlarni, ba'zi o'sha yerdagi harakatlarni, o'sha yerdagi odamlarni, kamchiligini, o'sha ayblarini yoki xatolarini yoki gunohlarini aytadi. Shu bilan odamlarni ulardan uzoqlashtiradi. Ularga bo'lgan e'tibordan nima qiladi? Qochiradi. Vaholanki bu narsa dushman bostirib kelganda gapirilmaydi. Bu narsa odamlarning ichida gapirilmaydi. Ba'zan shu narsa sababli u yerdagi bo'layotgan jihodda nima qilinadi? Qoralanadi. Mana shular bilan jihod qilamanmi deydi. Qara bular nima bo'layotibdi deydi. Biri sigaret cheksa, birini qara soqolini olibdi deydi. Shunga o'xshash gaplarni nima qiladi? Gapiradi. Shu bilan ularni yordamsiz tashlaydi. Va jihodga ta'na qiladi. O'sha joyda bo'layotgan jihodga ta'na qiladi. Uni o'sha xatosini, gunohini Alloh subhanahu va taolo o'sha joyda dushmanga qarshi bo'lib, yahudiylarga qarshi bo'lib, Isroilga qarshi bo'lib qilayotgan jihodini evaziga Alloh taolo afv qilib yuborishligi mumkin. Alloh taolo
keçirib olishligi mumkin. Chunki maydonda bo'lgan jihad maydonida bo'lgan qonlar gunohlarga kafforat bo'ladi. Mana bu ummatning vazifasi. Birdamlik, birlik. Va bundan keyin ummatning vazifasi jiddilik va ummatning ichida jihad ruhini tiriltirishlik. Jiddilik, ya'ni ummatda jiddilik bo'lishi kerak. Bu narsaga Falastin masalasiga, u yerdagi musulmonlarning muqaddas yeriga nisbatan musulmonlarda jiddilik paydo bo'lishi kerak. Ular bu masalada jiddi bo'lishi kerak. Va ummatda bu jihad ruhini tiriltirishni kerak. U yerdagi o'sha Isroilga, yahudiylarga qarshi chiqayotgan odamlar bular jihad qilyapti. Bular o'zini dinini himoya qilyapti, o'zini irzini himoya qilyapti, o'zini yurtini himoya qilyapti, ahli oilasini, muqaddas yerini himoya qilyapti. Mana bu jihad deyiladi. Va bunda harakat qiluvchilar hammasi mujohid hisoblanadi. Hozir o'sha joyda qarang, qancha odam harakat qilyapti. Doktorlar bor, tabiblar bor. Yordam beryapti o'sha dushmanga qarshi chiqishlik uchun yordam beryapti. Jarohatlanganlarga yordam qilyapti. O'sha yerdagi qiynalayotganlarga yordam beryapti. Qarang, bular nima deydi? Bular nima deydilar? Bular jihad deydilar. Chunki hamma o'sha yerga yig'ilib dushmanga qarshi turyapti. Dushmanga qarshi chiqyapti. Faqat urushayotgan, faqat ularga qurol ko'tarib otayotgan emas, balki boshqa tomonlama o'shalarga harakat qilayotganlar ham o'sha yerda jihad qilyapti deb aytiladi. Mana bu ruhiyat ummatda nima qilishni kerak? Tiriltirilishi kerak. Mana bu ruh ummatda tarqatilishligi kerak. Keyin ummat bu narsani muhim ekanligini tushunadi. Keyin ummat bu narsada jonini fido qiladi. O'zini dini uchun, muqaddasotlari uchun, yeri uchun, joyi uchun o'zini nima qiladi? Nohaqlik uchun, adolatsizlik uchun qurbon qiladi. Chunki men mana shu yo'lda ketadigan bo'lsam, shahid bo'laman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'ralganki, qaysi amal jihodga teng keladi deb. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam men bilmayman degan. Jihodga teng keladigan amalni bilmayman. Va so'rovchi bir necha marotaba qaytargan. 2 marotaba, 3 marotaba qaytarganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, siz qodir bo'lasizmi? Agar mujohid jihodga chiqib ketadigan bo'lsa, namoz o'qiydigan joyingizga, masjidingizga kirib, qiyamul layl qilib, suskashlik qilmasdan va og'zingizni ochmasdan roza tutib, sobit qadam bo'lib turishlikka qodir bo'lasizmi? Mujohid chiqib qaytib kelgungacha. Haligi odam bunga kim qodir bo'ladi? Bu narsaga kim qodir bo'ladi? Qarang, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jihodni nimaga teng qilyapti? O'sha joydagi kurashayotganlar, o'sha joydagi dinini, muqaddas yerini himoya qilayotganlar mana shu darajadagi odamlar bo'ladi. Kechalari qiyamul layl qilib, kunduzlari og'zini ochmasdan roza tutayotganlarni darajasidagi, maqomidagi insonlar. Mujohidning maqomi mana shundayqa buyuk maqom. Qachonki ummatda mana bu narsa agar tarqaladigan bo'lsa, ummat bu narsani his qiladi. Kurashnik muhim ekanligini va qonni berishnik, jonni berishnik u joyda sharaf ekanligini ummat tushunib yetadi. Va yana bundan keyin ummatning vazifasi mol bilan, mol bilan jihad qilishdir. Biz jihadda aytdik, jihad umumiy. Jihadni biz umumiy tushunishligimiz kerak. Alhamdulillah hozir mana bu Falastinda bo'lgan mana bu ish sababli jihad ruhi qisman tarqaldi. Alhamdulillah bu narsani ummat tushunib yetdi. Jihad degan kalimadan ummat qo'rqadigan holatga kelib qolgan edi o'zi aslida. Jihad degan so'zni gapiralmaydi. Qo'rqadi, shunchalik qo'rqadi. Chunki dushman shunchalik qo'rqoq qilib qo'ydi. Bu kalimadan qo'rquv chiqib qo'ydi. Bu kalimani tiliga ola olmaydigan qilib qo'ydi. Va holanki bu Qur'onni va hadisni istilohi bu, shar'iy istiloh. Bu narsani o'zgartirib bo'lmaydigan istiloh bu. Bu muhim bo'lgan atama bu, shariatdagi muhim bo'lgan atama. Va buni o'zini shartlari bor, shurutlari bor, o'zini hududlari bor. Albatta har kim jihad qilyapman deb jihad qilib ketuvchi bo'lib qolmaydi. Jihadchiga u mujohidga aylanib qolmaydi. Qanchasi jihad qilyapman deb nima qiladi? Fasod qiladi. Buzuqchilik qiladi, musulmonlarni o'ldiradi, musulmonlarni qatl qiladi.
Müslümanlar da takfir kılıp. Hangi mene ümmette fitne, buna kengi fitneler ötü. Müslümanlar da takfir kılıp, ben cihat kılıp bende, Müslümanlar da öldürüp, ya ki kanı masum bugün şahslarını öldürür. Kafirden hem hammasını kanı masum bulup gitmeyin. Sizge karşı çıkayken, sizge uruş ekkelleri böyle. Mene hazır ki İsrail uruş yaptı. Lekin ahd bergenler var, ular bilen sulh kılıngenler var, amallik soragenler var. Bularını öldürüşünü mümkün emez. Kafir bolsa hem öldürüşünü mümkün emez. Çünkü onun kanı masum, saklangan kanı. Kim onu öldürüyor bolsa o cezalanadı. Ayollarını, balalarını, azı mene uşacayda İsrail'e karşı çıkarlar, balalarını öldürüyordu diye. Bu hususiyet ularga ozi. Mas bo'lgan bu sifat bu. Balalarını öldürüşünü. Necha yildan beri qancha bolalarni qamadi, qanchasini otib o'ldirdi. O'sha joyda. Masjidil Aqsoda. Endi hozir bizi bolalarimiz o'ldiryapti deb bu tomonga tuhmat qilyapti. Musulmonlarda bunaqa narsa yo'q, chunki bu musulmonlarda diniga ham to'g'ri kelmaydi. Musulmonlarda axloqiga ham, odobiga ham to'g'ri kelmaydi. Va keyin insoniylikka ham bu narsa to'g'ri kelmaydi. Bular mediada ular o'ldiryapti biz bolalarni, so'yyapti deb tuhmat qilib tarqatyapti. U joydagi musulmonlarga ularga qarshi chiqqan mujohidlarga tuhmat qilib turib, mana bu narsani qaytaradi. Bu musulmonlarning dinidan emas. Kim agar bu narsani qilgan bo'lsa, qaysi musulmon bu ishni qilgan bo'lsa, islom u narsadan bari, musulmonlar bari. U odamda o'zini xatosi, kamchiligi yo'q. Islom undan pok. Chunki u kichkina bolalarni, ayollarni, ishchilarni, hattoki cherkovdagi rohiblarni o'ldirishni ham islom qaytaradi. Qarang, rohibni ham o'ldirishlikdan qaytaradi. İslam çünkü adaletsizlikke karşı. Ularının alaka, din, ularının cenge alakası yok. Cenge alakası bulmayan insanlarını öldürülmedi hiç kaçak. Dehkançılık kılıp dehkan o şey işi bilen, yeri de şugurlanırken adam, işçi adamlar, yok ki yine başka ayollar, yok ki balalar, yok ki o şey rahipler. Bu nerseler umumen bunlar cenge alakası bulmayanlığı için, cenge alakası bulmayanlığı için bunlar öldürülmedi. Bularda qatl qilishlik mümkün emas. Kim qarshi chiqadigan bo'lsa sizga, sizi diningizga, sizi yo'lingizga qarshi chiqadigan bo'lsa, mana bu zolimlarga urushiladi. Shuning uchun bu narsani biz bilishligimiz kerak. Mol bilan jihad qilishlik ham bu ham jihad. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jahidul mushrikina bi amwalikum va anfusikum va sinatikum dedi. Mushriklarga qarshi mollaring bilan va jonlaring bilan va tillaring bilan jang qilinglar dedilar. Demak, jang jihad umumiy. Rasululloh sallam jahidu deb aytibdilar va 3 ta narsa bilan deb 3 ta narsani keltiryaptilar. Mol bilan, jon bilan va til bilan. Mana bu jihad sanaladi. Endi hozirgi kunda mana o'shalarga yordam berishni qancha mana yordam o'sha nimalari boryapti. Qancha mana turibdi hozir Misr chegarasida turibdi kirishni uchun. Mana bu ham mol bilan nima qilishlik, jihad qilishlik, ularga yordam berishlik. O'sha joydagi urushayotganlarga yordam berishlik, ko'maklashlik bu mol bilan bo'lgan jihad. Bu narsaga harakat qilishlik kerak, bu narsaga ummatni qo'zg'atishlik kerak, bu narsaga undashlik kerak. Hamma odamni bu narsaga chaqirishlik kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Man jahhaza ghoziyan fi sabilillahi faqad ghaza." Kim Allohning yo'lidagi g'ozini jangga tayyorlaydigan bo'lsa, u ham g'azot qiluvchidir degan. U ham g'azot qiluvchi inson. Kim agar o'sha g'ozini jang qiluvchini jangga uni tayyor qilib chiqaradigan bo'lsa. Qancha mana yordamlar bo'lyapti, bu ham jihodning bir turi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana aytganlarki, "Manaqqaso mal 'abdin sadaqatu." Sadaqa bandani molini kamaytirmaydi, noqis qilmaydi, kamaytirmaydi. Beredigan bo'lsangiz, Allohning yo'lida beredigan bo'lsangiz, sarflaydigan bo'lsangiz, albatta puldor, puli bo'lgan odamlar qo'ldan kelgancha nima qilishni kerak, berishni kerak, sarflashni kerak. O'sha yerdagi zulmlanayotgan, o'sha yerdagi mana bechoralar qanchalari o'lyapti, qanchalari uyini yo'qotdi, uyi vayron bo'lib ketdi. Mashinasini yo'qotgan, o'sha do'konini yo'qotgan, ko'p narsasini yo'qotdi qancha insonlar. Bularga yordam berishni kerak. Bularga yordam berib sadaqa qilinadigan bo'lsa, mol kamaymaydi. Alloh taolo barakot beradi. Va qiyomatdagi uni ajr mukofoti juda ham katta ajrlar bo'ladi. Va keyingisi ummatning vazifasi
ularga boykotni e'lon qilishlik. Yahudiylarni shirkatlariga, ularni firmalariga, ularni ishlab chiqarishlariga, ularni barchasiga boykot e'lon qilishlik. Bu narsa juda ham muhim. Ularga iqtisodiy tomondan nima bo'ladi? Zarba bo'ladi. Ba'zilar bu narsani e'tiborga olmaydi. Ba'zilar nima bo'lardi? Bu biz nima qilganimiz nima bo'lardi deb bu narsani e'tibordan chetda qoldi. Yo'q, buna bo'lmaslik kerak. Hamma harakat qilib, birdamlik bilan birlashib, o'shalarni bütün firmalariga, bütün mahsulotlariga agar boykot e'lon qilinadigan bo'lsa, ular iqtisod tomondan zarar ko'radi. Iqtisodiy zarar ko'radi. Qarang, o'sha ularni o'sha mahsulotlari, ularni o'sha shirkatlari, firmalari ishlab chiqarish bu narsalar hozir ularga yordam beradi. Ko'rasizmi? Ular narsalarni olmaydigan bo'lsangiz, ularga muqotaa, boykot e'lon qiladigan bo'lsangiz, bular o'z-o'zidan zarar ko'radi. Va uni o'rniga mana musulmonlarni qo'lidan chiqayotgan arab mamlakatlari bo'lsin, mana Turkiya bo'lsin, Turkiyadan qancha-qancha narsalar chiqadi. Mana bularni olishlik kerak. Bu musulmonga yordamchi bo'ladi. Musulmonga mana bunda yordamchi bo'ladi. Bunda mana dalil Sumaymat ibn Usal radhiyallohu anhu musulmon bo'lganlardan keyin bu kishi Yamomadan bo'lgan. Yamomaga borib turib, birinchi Makkaga borganlar. Makkaga borgandan keyin Makkadagi zulmni ko'rib, musulmonlarga qilinayotgan zulm, Makka mushriklari o'sha paytda sulh bo'lgan. Rasululloh bilan, Rasulullohni davlati bilan, ya'ni musulmonlar bilan Makka mushriklarining o'rtasida. Sulh Hudaybiya bilamiz. Keyin u yerdagi zulmni ko'rib, bo'ldi men u tomondan o'sha bug'doy, arpa, shunga o'xshash narsalar keladi Yamomada. Chunki Makkaning yerlari quruq yer bo'lganligi uchun u joyda bug'doy, arpa, bunaqa narsalar o'smaydi. Yamomadan keladi. Bu Yamomaning katta tijoratchilaridan bo'lganligi uchun Sumaymat ibn Usal radhiyallohu anhu u kishining qo'lidan o'tadi. Butun narsalar u kishining qo'lidan o'tadi Makkaga. Makkadagi mushriklarga ularni zulmini ko'rib bo'ldi. Sallarga hech narsa o'tkazmayman dedi. Bo'ldi, muqotaa, ya'ni boykot e'lon qilaman, sallarga o'tkazmayman dedi. Va keyin o'tkazmaydi haqiqatda, ular zarar ko'radi. Zarar ko'radi, ziyonga uchraydi. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytilib bu narsani, qarang, birinchi Rasululloh shuni ko'radilar va iqror bo'lib turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qaytarmaydi. Bu nimaga dalolat qiladi? Iqror bo'lishning sunnati ekanligiga dalolat qiladi. Boykot qilishning keyin ular iltimos qilgandan keyin Makka mushriklari Rasulullohga gapirgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bo'pti, yana beraver deb Sumaymat ibn Usalga aytadilar. Va keyin musulmonlarning vazifasi, ummatning vazifasi amal. Amal degani umid. Umidsizlanmaslik kerak. Tushkun holatga tushmaslik kerak hozirgi bo'layotgan ishlarda. Albatta sabr qilinadigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloning nusrati keladi. Qancha-qancha mana oldin payg'ambarlar o'tgan, ular bilan birga jang qilganlar, ularni oldida turganlar, hatto tushkun holatga tushirgan, hattoki ular noumid bo'lgan Allohning nusratidan qachon ekin Allohning nusrati, mata nasrulloh deborgan. Mana shu vaqtda Alloh taolaning nusrati kelgan. Qiyinchilikdan keyin, shiddatdan keyin, og'ir kunlardan keyin albatta uni orqasidan yaxshi kunlar ham keladi. Inna ma'al usri yusra deb aytilgan edi. Albatta qiyinchilikdan keyin yengillik kunlar ham bo'ladi. Va tilkal ayyamu nudawiluha baynan nas deydi. Bu kunlarni insonlarning o'rtasida biz o'zgartirib turamiz. Bir unda, bir bunda. Alloh taolo mana bu bilan nima qiladi? Imtihon qiladi. Ma kana Allohu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Alloh taolo mu'minlarni sizlarni shu holatda tashlamaydi. Hattoki toyib bilan, yaxshi solih inson bilan xabisni, iflos, najosat maras insonni o'rtasini Alloh taolo ajratadi. Imtihonlar bilan Alloh subhanahu va taolo turli xil imtihonlar bilan Alloh taolo ajratadi. Qarang, hozirgi bu bo'layotgan hodisadan kimlar, kim tomonda ekanligi ko'rinyapti. G'arb tarafini olayotganlar oshkor bo'lyapti. Isroilning tarafida turganlar va u joydagi musulmonlardan yordamsiz tashlaganlar, ularga qodir bo'lib turib, imkoniyatida bo'lib turib yordam bermaganlar. Kimini o'sha manfaati, o'zini manfaati, birodarini manfaatidan ustun turadi, bular ayon bo'lyapti. Bu narsalar ko'rinyapti. Alloh taolo mana shu imtihonlar bilan Alloh taolo imtihon qiladi. Alloh taolo sinaydi. Mana Alloh taolo oldingi payg'ambarlarni aytadiki,
وكأيٍّ من نبيٍّ قاتل معه ربيون وكأيٍّ من نبيٍّ قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. Qarin, qancha payg'ambarlar o'tgan, ularni oldida ashoblari bo'lgan, ribbiylar, ularni oldidagi ashoblar. Qatala ma'hu. Ular bilan jang qilgan, ularni oldida turgan, jang qilgan. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. Allohning yo'lida yetgan musibatlarga ular zaiflik qilmagan. Va ma da'uf va mastakanu. Suskashlik qilmagan, zaiflik qilmagan. Badanlari ham, jasadlari ham, iymonlari ham kofirlarga taslim ham bo'lmagan. Alloh taolo sabr qiluvchilarni Alloh taolo yaxshi ko'radi. Alloh taolo sabr qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Ularning gaplari nima bo'lgan? Mana bunday holatda mu'min o'zini vazifasini qilishlik kerak. Va makana qawluhum illa an qalu robbana ighfir lana dhunubana va israfana fi amrina va thabbit aqdamana va ansurna ala alqawmil kafir. Ularning gaplari nima bo'lgan? Ey Robbimiz, bizlarni sobit qadam qilgin. Bizlarning gunohlarimizni kechirgin. Xatolarimizni afv qilgin. Va kofir qavmlarga qarshi bizlarga nusrat bergin deb ular Alloh taolaga duo qilgan. Demak, bu vaqtda duo qilishni kerak, istig'for aytishni kerak, tavba qilishni kerak, gunohlardan qaytishni kerak. Alloh taolodan madad, yordam so'rashni kerak. Fa'atahumullohu thawabad dunya va husna thawabil oxira. Alloh taolo keyin nimani berdi ularga? Dunyo yaxshiligini ham, oxirat yaxshiligini ham berdi. Qarang, sabr qiladigan bo'lsangiz, Alloh taolaga qaytadigan bo'lsangiz, bu musibatlarda turib beradigan bo'lsangiz, sobit bo'lib, Alloh taolo dunyo yaxshiligini ham, oxirat yaxshiligini ham beradi. Alloh subhanahu va taolo imtihon qiladi va oqibat muttaqillarga bo'ladi. Bundan boshqa qancha-qancha oyatlar kelgan, Alloh taolo sabrga chaqirib Alloh taolo turib berishlikka, sobit qadam bo'lib turishlikka chaqirib qancha-qancha oyatlarda Alloh subhanahu va taolo bizlarni umidsizlanmaslikka chaqirgan. Va keyingisi bundan keyingi ummatni vazifasi sabr qilishlik. Ummat hozirgi kunda sabr qilishlik kerak. Sabr qilib, harakat qilib, albatta sabablarni olgan holatda, albatta kuchayishlik sabablari, rivojlanish sabablari, quvvat sabablari, texnikalar, bu narsalarni o'rganib sabr qilishni kerak. Bu bo'layotgan ishlarda sabr qilishni kerak. Albatta Alloh taolo nusrat beradi. Chunki aytganimizdek Alloh taolo imtihon qiladi. Alloh taolo sabr qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Alloh taolo sabr qiluvchilarni birga. Wa lanabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin. Qarin, biz albatta imtihon qilamiz. Wa lanabluwannakum bi shay'in. Bi shay'in umum ya'ni turli xil imtihonlar bilan Alloh taolo imtihon qiladi. Minal xauf, qo'rquv keladi. Tepadan bomba yog'diryapti deb qo'rquv keladi. Mana hozirgi bo'layotgan holat. Bo'ldi, seni Isroil yo'q qo'yaradi. Isroil bilan hazillashma. Uning orqasida Amerika turibdi, uning orqasida G'arb turibdi. U bilan o'ynashma, seni yo'q qo'yaradi deb qo'rquv keladi. Qo'rquv keladi. Mana shu qo'rquv bilan Alloh taolo imtihon qiladi. Bishay minal xaufi val ju' ochlik keladi. Suvni mana kesib qo'ygan. Ovqatni ta'minot kirishligini kesib qo'ygan, to'xtatib qo'ygan. Ochlik bilan Alloh taolo imtihon qiladi. Va mollarni kamaytirishlik bilan va jonlarni olishlik bilan sizning yaqinlaringiz ketadi, shahid bo'ladi, o'ladi. Mana bular bilan Alloh taolo imtihon qiladi. Shularni oxirida Alloh taolo nima deyapti? Va bashiris sobirin, sabr qiluvchilarga bashorat bering. Sabr qiluvchilarga bashorat bering. Qarang, albatta sabr qiluvchilarga yaxshilik keladi. Va bashiris sobirin allazina idza asobatuhum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Kim ular? Ularga musibat kelganda biz Allohnikimiz, biz Allohga qaytuvchimiz. Albatta jang qurbonsiz bo'lmaydi. Albatta qurbon beriladi. Izzat, sharaf albatta qurbonlik bilan bo'ladi. Ularning gapi biz Allohnikimiz, biz Allohga qaytuvchimiz bo'ladi. Qarang, mu'minni yo'qotadigan narsasi yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mu'minga agar yaxshilik keladigan bo'lsa, shukr qiladi, unga yaxshi bo'ladi. Agar unga musibat, balo keladigan bo'lsa, sabr qiladi, bu ham unga yaxshilik bo'ladi. Bu faqat mu'mingadir dedilar. Qarang, bu mu'minlarga bu. U joydagi bo'layotgan to'g'ri, bizi
İçimiz açyapti, ağrıyapti, qiynayapmız. Mahzun holatdamiz, lekin ularga bashorat berishligimiz kerakki, ular albatta shahid u yerdagi o'layotganlar. 2000 dan ortiq mana qurbon berildi u joyda musulmonlar. Qancha ayollar, qancha yosh kattalar, qancha bolalar, kichkina-kichkina bolalar, 6 yosh, 7 yosh, 1 yosh, 2 yosh. Bular shahid bular. Bularda yo'qotadigan narsasi yo'q. Inshaalloh bular katta shahidlik martabasini olib, katta darajaga ular inshaalloh Allohning huzurida ega bo'ladi. Shuning uchun mahzun bo'lmaslik kerak, sabr qilishlik kerak. Va yana ummatning vazifasi bu oxirgisi tarixni o'rganishlik. Tarixni yaxshilab o'rganishlik. Falastin tarixini, yahudiylarning tarixini, ular qayerdan kelib chiqdi, qanday qilib bu joyga kelib qoldi bular? Falastin yerlariga, musulmonlarning yerlariga qayerdan qanday qilib kelib qoldi? U joydagi musulmonlarning holati, tarixi qanday bo'lgan? Quddusning tarixi. Nimalar bo'lgan Quddusda? Salohiddin Ayyubiy nima qilgan? Sayfiddin Qutuz nima qilgan? Va yana boshqa islom o'g'lonlari, islom qo'mondonlari nimalar qilgan? Usmoniylik tarixida nimalar bo'lgan? Usmoniylar tarixini o'rganishlik kerak. Tarixni o'rganishlik kerak. Tarixni o'rganadigan bo'lsa, siz voqelikni tushunasiz. Voqelikni tushunasiz. Va mana bu siyosatchilarni kirdikorlarini tushunasiz. O'zini musulmonman deb da'vo qilib, ummatni tashlab qo'yayotgan. Mana o'sha yerda Falastin atrofida nechta arab mamlakat bor? Saudiya bor, Iordaniya bor, Lublan bor, Misr bor, yana qancha mamlakatlar bor? Bularning minglab qanchalab, kerak bo'lsa millionlab askari bor ular. Millionlab askari bor. Bular agar bir hujum qiladigan bo'lsa, Isroilni yo'q qilib qo'yadi. Lekin bular o'zini manfaatini, o'zini shaxsiy manfaatini, o'zini o'sha turgan mansabini, lavozimini o'ylaydi. Bu joydan, bu joylaridan o'zlarini o'sha o'rinlaridan ajralib qolishini ular aslo xohlamaydi. Shuning uchun yordamchi tashlaydi. Shuning uchun biz bu narsalarni bilishimiz kerak. Musulmon odam tarixni yaxshilab bilishi kerak. Falastin tarixi, u joydagi tarixlar, Quddusning tarixi, Quddusda qanaqa ishlar bo'lgan, nimalar bo'lgan, yahudiylar kim o'zi ular? Qayerdan kelib qoldi bu? Vatansiz, xoin, zolim, mufsid, fasodchi bu yaramaslar. Mana bu narsalarni o'rganishni kerak. Mana bu oxirgi o'sha ummatni vazifasi bo'ldi. Bularga qisqa-qisqa tarzda to'xtaldik. Albatta bularning tafsiloti bor, kirib o'rganishni kerak bo'lgan masalalar bor va bundan boshqa yana ummatni vojibi bor. Falastin haqida ummatning vazifasi bor. Bu narsalarga e'tibor berishni kerak. Keyin mana bu Falastin haqidagi tushuncha, Falastin haqidagi odamlarni qarashi bu narsalar to'g'rilanadi. Mana bu narsaga har kim qodir bo'lgancha harakat qilishni kerak. Alloh taolo ularni aziz qilsin, Alloh taolo yordam bersin, u joydagi musulmonlarni Alloh taolo qo'llab-quvvatlasin, ularga nusrat bersin, g'alaba bersin. Musibatlanganlarga Alloh taolo o'zi yengillik bersin, sabr bersin. Qancha-qancha jarohatlanganlar bor, qancha-qanchalar mana banisalarda yotibdi. Bularga Alloh taolo o'zi komil shifo bersin. Alloh taolo ularga sabr bersin. Dunyo oxirat yaxshiligini bersin. Inshaalloh sabr qilishadigan bo'lsa, dunyoda ham oxiratda ham inshaalloh katta-katta yaxshiliklarni ko'rishadi. Wallohu a'lam va alam. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayk.